Assalomu alaykum. Spark avtomobili sotiladi. 2020 yil dekabr oyida chiqqan. Yangi chiqqan mokri satin rangi. Probegi 31 ming km yurgan. Navrotlari Mejgar 905 volt qo'yilgan. LED faralar qo'yilgan. Pisok stop fara qo'yilgan. 15 diska balon taqilgan. Polik chihollar almashgan. Deflektorlar almashgan. Orqa eshikda bir qarish petnosi bor ekan. Darvozaga qirilgan, ichiga o'tmagan. Mashina olib sotardiki emas, haqiqiy egasi sotyapti. Narxi 7700 dollar aytilishi ozgina kami bor. Murojaat uchun telefon raqami 93lik kod bilan 628 8008.